Bu jahon chempionati 2026-yilda g'olib bo'ladigan mamlakat. United Nations Trophy. Birinchi bo'lib esga tushadigan jamoa Argentina. Albatta, Lionel Messi bilan. Ammo haqiqat shundaki, ular kubokni yana ko'tara olmaydi. Oltin avlod ketdi. Di Maria xayrlashdi. Messining so'nggi imkoniyati ham yo'qoladi. Muxlislar esa qalblari sinib qoladi. Ispaniya? Ha, ko'pchilik ishonadi. Ammo ularning porlashi qisqa bo'ladi. Eng ko'pi bilan yarim finalgacha. Rodri ritmini yo'qotdi. Karvaxal jarohatlar bilan kurashmoqda. Lamini Yamal u futboldan ko'ra Niki Nikl bilan baxtli bo'lishga ko'proq e'tibor qaratgandek. Angliya ham kuchli, lekin ularning tarixi Arsenalnikidek. Har doim yaqin, lekin hech qachon yetarli emas. Harri Keyn himoya chizig'ini torta olmaydi. Ular bosimda yemiriladi. Qoldi Braziliya. Braziliya Karlo Ancelotti qo'l ostida jamoa zo'r ko'rinadi, lekin uning haqiqiy missiyasi boshqa. Real Madridni himoya qilish. Shuning uchun ehtimol 2226 yildagi g'olib Portugaliya bo'ladi. Yosh yulduzlar bilan to'lgan jamoa. Vitinha, Joao Neves, Nuno Mendes. O'sha yigit Yamalni ham jim qoldirgan inson.